Ishini endi boshlagan IT mutaxassislariga nima maslahatlar berasiz? Ishni endi boshlaganlarga birinchi maslahat, eng asosiysi, boshqalarga o'zingizni solishtirmang. Chunki birovda natija tezroq, birovda natija sekinroq bo'ladi. Birovda o'rganish osonroq, birovda o'rganish qiyinroq bo'ladi. Hammada har xil. Shu sabab qat'iyat bilan davom eting. Nimanidir maqsad qilgan bo'lsangiz, oxirigacha harakat qiling. Xato qilishdan qo'rqmang. Misol uchun, xato aslida bu sizni hozirgi etapingizda yoki hozirgi levelingizdan tushirib yuborish emas. Keyingi qadamingizga bemalol oyoq bosa olishingiz, ya'ni keyingi qilingan to'g'ri qarorni sabab bo'lishi kerak. Shuning uchun xato qilishdan qo'rqmang. Uchinchisi, dasturlash tillarini hammasini o'rganaman deb harakat qilmang. Asosiy qiladigan ishingiz bittasini yaxshilab o'rganing. Qolgani shuni asnosida ketaveradi. Ya'ni bitta dasturlash tilini o'rgandingiz degan ikkinchisini o'rgana olmaysiz degani emas. Hammasini sintaksi bir-biriga o'xshash, hammasi umumiy ishlash jarayonlari bir xil. Shuning uchun bittasini yaxshilab o'rganib, o'shanda natija qilsangiz, keyingilariga o'tish oson bo'ladi. Shuning uchun nimanidir ish boshlagan bo'lsangiz, qat'iyat bilan davom eting. Albatta natija bo'ladi.